Assalamu alaykum muhtaram qarindoshlar. Ko'rib o'tganinglar stansimizning Heptilik Xewerler sayfisi. Mazkur sayfimizda mush bir hafta jarayonida berilgan muhim xabarlarimizni takrorlab o'tmoqchimiz. Men Juma. Men Gulchehra. 84 yoshlik arzdor Abdurim Mollakaka Beijingdan yana tutib ketildi. Abdurim Mollakaka Aqsu viloyati Onsu noyisi Qizil dehqonchilik maydonidan bo'lib, u o'tgan haftaning beshida yer da'vosi bilan Beijingga 12-chi qatim kelgan edi. O arzini chet el muxbirlarga bildirish uchun juma kuni Tiananmen maydoniga kelib, arzi bayon qilingan taxta va varaqlarni so'mkisidan chiqarib turishiga tutqun qilingan va Xinjiang ish bajarish o'rnida 2 kun tutib turilgandan keyin yurtga qaytarilgan. Yangi maydon boshlig'i Abdurim akadan tartiblangan 220 mo yerning 70 mosini hal qilib bergan bo'lsa-mu, Abdurim aka 220 mo yerini to'liq qaytarib olmaguncha arzini to'xtatmaydiganligini bildirib, 12-chi qatim Beijingga kelgan edi. Yosh Turkiston jurnalining birinchi soni Sharq Turkistonga atab chiqarildi va jurnalga Uyg'ur milliy harakati rahbari Rabiya Qodir xonim bilan elib berilgan bir suhbat xotirasi kirgizildi. Yosh Turkiston jurnali 2011-yildan boshlab chiqarilishga boshlagan bo'lib, bu jurnal Turkiyadagi o'lka ojoqlari ma'arif va madaniyat vaqf tarafidan chiqarildi. Bu internet jurnal bo'lib, tunji sonining muqovasiga Uyg'ur elining xaritasi tushirilgan. Xarita va oy yulduzliq ko'k bayroq bilan bezalgan. Jurnalning bu soni maxsus Sharq Turkiston masalasiga atalgan bo'lib, jurnalga unutilgan vatan Sharq Turkiston, xalqaro qonun va Sharq Turkistonda irqiy qirg'inchilik qatorliq 10 necha maqola kirgizilgan. Jurnalda yana Uyg'ur milliy harakati rahbari Rabiya Qodir xonim bilan Uyg'ur da'vosi haqida o'tkazilgan zo'r hajmdagi bir suhbat xotirasiga o'rin berilgan. Xitoy yerlik hukumati 2009-yilning oxiri Qashqar viloyati Fayzobod noyisidan 120 nafar Uyg'ur qizini Xitoyning Jiajiang o'lkasiga ishlashga yo'tkagan. Qashqar xabarlar to'g'rida ko'rsatishicha, Fayzobod noyisidan bu yil 5-da yana 680 Uyg'ur yosh Jiajiang o'lkasiga yo'tkazilgan bo'lib, shuning bilan mazkur noyidan bu mavsum ichida Xitoy o'lkalariga yo'tkalgan Uyg'ur yoshlarining soni 800 nafarga yetkazildi ekan. Xabarda bu yoshlarning Jiajiang o'lkasi Yagir kiyim-kechak zavodida 6 oy tarbiyalanganligi ilgari surilgan. Xitoy hukumati 2004-yildan buyon Uyg'ur elida 5-emgak kuchlarini yo'tkazish siyosatini yo'l qo'ygan edi. 2009-yildagi 26-iyun Shouguan voqeasi Xitoy hukumati Uyg'ur elida yo'l qo'ygan mazkur siyosatning mahsuli bo'lib, bu voqea 2009-yildagi 5-iyul voqeasining kelib chiqishiga sabab bo'lgan edi. Birinchi ayning 4-kuni Uyg'ur kompyuter mutaxassisi G'ayrat To'xti Kenja apandi Istanbuldagi Uyg'ur akademiyasida bir qism Uyg'ur o'quvchilarga kompyuter sohasidagi tadqiqotlari va Yaponiyaning uchur texnika taraqqiyoti haqida leksiya so'zildi. Leksiya to'liq natijali bo'ldi. G'ayrat To'xti apandi Uyg'ur kompyuterchiligiga zo'r to'hfa qo'shgan mutaxassislarning biri bo'lib, u Uyg'ur adit Uyg'urcha yeziq bir taraf qilish sistemasini tuzgan va xalqarodagi bir qism dongliq ochiq manbalik programmalarni uyg'urchalashtirish xizmatlariga yetakchilik qilgan. G'ayrat To'xti Aqsuda tug'ilgan. U hozir Yaponiyaning Kanagawa o'lkasi Yamato shahridagi bir yumtal shirkatida xizmat qilmoqda. G'ayrat To'xti Kenji Uyg'ur akademiyasining 1 yilligi munosabati bilan Yaponiyadan Istanbulga kelgan edi. 2011-yili 1-ayning 1-kuni Turkiyada Uyg'ur akademiyasi qurilganligining 1 yillik tabriklandi. Murasim Turkiyaning Istanbul shahriga joylashgan Babi Alam xalqaro o'quvchilar uyushmasining yig'in zalida o'tkazildi. Murasimda Uyg'ur akademiyasining rais vakili Abdumit Qaraxon apandi ichilish nutqi so'zladi va Uyg'ur akademiyasining 1 yillik xizmatlari tanishtirildi. Murasimda yana Istanbuldagi har qaysi universitetlarda o'qiyotgan a'lochi 10 nafar Uyg'ur o'quvchiga mukofot berildi. Uyg'ur akademiyasi, ya'ni Xalqaro Uyg'ur akademiklar jamiyati 2009-yil 9-ayning 9-kuni Istanbulda qurilgan edi. Temir yo'l qurilishi natijasida Kuchaning Og'i yezisidagi 50 necha oilelik Uyg'ur terilg'u yerdan ayrilib qolgan. Albuki mazkur dehqonlarga berilgan to'lam puli doiralarning cho'ntikiga tushib ketgan. Inkas qilinishicha, mazkur yezida ichilmoqchi bo'lgan bir ko'mirkonning temir yo'l qurilishida 50 necha oilaning 150 necha mo terilg'u yeri tartib elingandan boshqa bir qancha oilalikning qo'rujoy va bog' varallari çekilishga to'g'ri kelgan. Bultur qurilish boshlash mezgilida bu oilalarga 7 million yuan pul berilganligi va'da qilinib, bir kun ichida ularning uy va terilg'u yerlari buzib tashlangan.
Ammo pul to'liq berilmagan. Ağu yez rəhbərləri dövlətdən berilgan töləm pulunun bir qismini nahiyə dərəcəlik orqanlarının elib alğanlığını aşkarladı. Sharqiy Turkiston Ma'arif va hamkorlik jamiyatining ta'sis qilishi bilan Istanbulda qurilgan Istiqlol radio televiziyasi 2010-yil 11-oyning 13 kuni, ya'ni tarixda 2 qatim Sharqiy Turkiston mustaqil jamiyati qurilgan tarixiy kunda rasmiy uchur tarqatishga boshladi. Istiqlol radio televiziyasi internet orqali anglitish berishni boshlagandan keyin har kuni xalqaro xabarlar va Uyg'urlarga aloqador kundalik uchurlarni tarqatib kelmoqda. Istiqlol radio televiziyasining mudiri Abduvaris Efendi bu tor televiziyasining Xitoy hukumati Uyg'urlarga selayotgan zulmni, shundaqla Sharqiy Turkiston davosini dunyoga anglitish maqsadida qurilganligini bildirdi. Xitoyning Jiangsu o'lkasidan kelgan 139 nafar Xitoy kadr 1-oyning 2-kuni Uyg'ur elining Aqsu viloyatiga kelib xizmatga o'rinlashdi. Mazkur kadrlar Xitoy hukumati yaqindan buyon kuchab yurgizayotgan Xinjiangga yordam berish plani bo'yicha Uyg'ur eliga yetkazilgan. Xitoy axborotlarida ko'rsatilishicha, bu navbat Aqsuga kelgan kadrlar Jiangsu o'lkasidagi partiya va hukumat organlaridan yetkazilgan bo'lib, bu kadrlar Aqsuga kelishdan ilgari tarbiyalashdan o'tgan. Xitoy hukumati 2009-yildagi 5-iyul vaqasidan keyin Xinjiangga yordam berish xizmat yig'inini ochib, Xitoy o'lkalarini Uyg'ur eliga xodim avatib, yordam berishga safarbar qilgan edi. Halbuki Uyg'ur kuzatchilar Xitoy hukumatining bu xil tadbiriga yanada gumon bilan qarayotganligini ilgari surmoqda. Hurmatli radio o'quvchilar, yuqorida heptilik muhim xabarlarimizni bir qator eslatib o'tdik. Kelar qitim ko'rishgacha omon bo'lgaysizlar. Xayr xo'sh. Xayr xo'sh.